Hamma ovqat bilan piyozni birga qo'shib yeyishni yaxshi ko'radiganlar, ekranga yaqinroq kelinglar. Man sizlarga hozir bitta dona piyozni mazali qilib yeyishni o'rgataman. Demak, bizga ikkita piyoz kerak bo'ladi. Mana, qizlar, ikkita piyozni po'stini artib, endi bularni qalin qilib to'rab olamiz. Mana, piyozlarimizni qalin qalin qilib to'rab oldik. Endi mana shu bonkamiz ichiga solib chiqamiz hammasini. Mana, solib chiqdik, qizlar, ikkita ровно piyoz ketdi. Endi bunga qaynatib sovitilgan qaynagan suvni solamiz. Kichkina qoshiqda to'la tuz solasizlar. Shakar nomiga, bitta kichkina qoshiqda уксус, Xohlasanglar, nomiga murch. Paprika xohlanglar solinglar, xohlanglar solmanglar. Endi qopqog'ini yopib, yaxshilab aralashtiramiz. Mana, qizlar, aralashtirib bo'ldik. Endi buni 3-4 soatga mana shu ko'rinishda dimlab qo'yamiz. Bir-biriga maza kiradi. Qaynagan suvni sovutib solganimiz sababi, masalan, shuni suvini ham ichgisi kelgan odamlar bemalol suvini ham ichsa bo'ladi. Bu xom suv emas, qaynagan suv. Bergan ma'lumotim sizlarga foydali bo'lgan bo'lsa, mani sahifamga obuna bo'lishni unutmanglar.